G'ijduvon tumanidagi 23-chi umumta'lim maktabida 3 avlod uchrashuvi ma'rifiy tadbiri tashkil etildi. Tadbir doirasida nuroniylar maktabda dars jarayonlari bilan tanishishdi. O'quvchilarning bilim saviyasini o'rganishdi. Uchrashuv milliy qadriyatlar festivaliga ulanib ketdi. Yoshlarning ma'naviy ma'rifiy tarbiyasida keksa avlod vakillarining ishtiroki azaldan xalqimiz uchun qadriyat sanalgan. Xonadonda nuroniy onaxon va otaxonlarning borligi farzand tarbiyasiga ijobiy ta'sir ko'rsatishini ming yillardirki hayotning o'zi ko'rsatib turibdi. Bu tajriba bugungi ta'lim tizimiga tatbiq etilmoqda. Joylarda tashkil etilayotgan Bujonlar maktabi, bir nuroniy 100 yoshga bosh loyihalari doirasida umum ta'lim maktablarida ham turli ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri G'ijduvon tumanidagi 23-chi umum ta'lim maktabi da ham tashkil etildi. Uch avlod uchrashuvida maktab o'qituvchi va o'quvchilari hamda hududda istiqomat qilib kelayotgan nuroniylar ishtirok etishdi. Tadbir davomida nuroniylar o'z hayotiy tajribalaridan so'zlab berishdi. Yoshlarni bugungi tinch va farovon hayotning qadriga yetish, yaratilgan sharoitlardan unumli foydalanish haqida pandu nasihatlar qilishdi. Bizdan chiqish kerak. Davom ishdi bizlar. Muhtaram Rashid boshimiz ham aytayaptilarki, o'sha yoshlarimiz bugun ilm o'rgansa, kitob o'qisa, bobolariga munosib farzand bo'lsa, agar bizni farzandlarimiz chet elga chiqib ketish kerak bo'lsa, dunyoni kaftida tuta oladigan, ilmli, ma'rifatli, 20,000 dollar, 30,000 dollar oylik olaman deb chiqib ketsa, biz rozimiz deydilar. Birovni xizmatini qilish uchun, deylik, birovga qaram bo'lish uchun, yollanma askar bo'lish uchun emas. Haqiqatan ham mani ilmim bilan deylik dunyodagi eng nufuzli universitetga dars bera olaman, professorman. Shu kuni nuroniylar va o'quvchilar birgalikda Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida maktab hududiga mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini qadashdi. Otaxonlar duoga qo'l ochib, yurtimizda tinchlik barqaror bo'lishini, yurtboshimiz olib borayotgan islohotlar yurt ravnaqi va xalq farovonligiga xizmat qilishi va qadalgan daraxtlar ko'kka bo'y cho'zib o'saverishini tilab duo qilishdi. Maktabda 5 tashabbus doirasida tashkil etilgan to'garaklar a'zolari tomonidan milliy ko'rgazmalar ham tashkil etildi. O'quvchi yoshlar o'z qo'llari bilan yaratgan ijodiy ishlari namunalarini namoyishga qo'yishdi. O'quvchi qizlar esa dasturxonni milliy taomlar va shirinliklar bilan bezashdi. O'quvchilar tomonidan musiqiy chiqishlar ham hozirlandi, she'rlar ijro etildi. Bu kabi tadbirlar yoshlarni milliy qadriyatlarga, nuroniylarga hurmat va mehr ruhida tarbiyalashga xizmat qilishi shubhasiz.